Ya astagfirullah, mana videoda turibdi bu, men bu gap gapirganim yo'q, isbot etib beraman onasini nimsin bu gapi. Xo'p, to'xta, shu joy belgi ostida to'xtab turasizmi? Gapiring. Mana shu yerda turdim o'zini, nima? Sen saqlagan saqladim. Bu kishi saqlagan xodim, mana bu kishi olsachilik qilib mana yozayotgan bu kishi. Ha, men yozdim. Bu sizga ma'muriy bayonnoma tuzaman dedi. To'ka, sen haqqi yomon bayonnoma tuzsang, bu kishi tuzish kerak edi. Xodim deyman. Ol hujjatlar tamom. Yaxshi. Ol, men hech narsa kerakmas. Hech narsa kerakmas. Ol. Ol mashinani qama, bariga qatir chaqiroq bor qama. Bariga qatir chaqir mashinani qama. Qama mashinani menga jarim yoz. Aka, sizga nima dedim men? Ye, qo'y aka, yoz yozadiganing, boshim ortmaginki. Do'stim, qo'l qo'yasizmi? Yo, tamam. Amalda ko'rsatilgan yo'l harakat xavfsizligi qoidalarining 327 ostida to'xtab turibsiz. Men tan olaman. Hurmatli haydovchi, sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Rasmiylashtirildi. Qarshiligingiz bormi? Qarshiligim bor. Nima sababdan? Nima sababdan sen saqlab turib, bu kelib xodimani hujjatim cho'ntagiga qo'yib qo'yapti? Aka, yo'q. Buzma protokol endi. Buzilmaydi, ishmaydi. Qana haydovchi guvohnomalar. Ana ko'ryapsanmi? Ana bo'lsa taqdim eting hurmatli. Hamma narsam borman. Yozishni rozi bo'ldingiz, nima qilasiz sug'urtani? Oliver sug'urtani. Oliver ay dokumenti. Video tasvirga olishingiz mumkin. Qajon, menga unda ketma jeray. Sen o'sha qo'ldan dahyasini ko'rmayman uka, qaymi? Ko'rmay gapiring aka. Mana ko'raman, ijoda ko'rsang. Xudoga shukr, mana bu nima bu? Shofirlar, ko'raman anasi. Ko'ryapsan mana, xodimlarni O'zbekistonda yeyotgan ishi ana. Ana mashinada turibdi. Ana xodimimiz bitta mana, hurmatli xodimimiz. Chunki 27 ostida to'xtash mumkin. Ey qajon, menga o'rgatmagin buni, ana. Mashinada ko'ringlar. Mashinalar stankada turibdi. Stankada turibdi. Ana mashina. Mashina. Tamom aka, san yoz. Biraz bu yigitlar bilan sudda gaplashaman. Tamom, boshqa odam yo'q. Tamom. Ana shunday deng. Ko'ryapsanmi? Guvohmisan? Qo'pol muomala qilyapti ana. Nima dedim? Bu kishi saqlagan xodim, mana bu kishi olsachilik qilib mana yozayotgan bu kishi. Ha, men yozdim. Tamom. Sizga qatlamaysiz. Ha, meni hujjatim sizga taqdim etishim kerakmi? Hurmatli yo'lovchilar bo'ldim. Siz taqdim qildingiz menga. Meni siz saqladingizmi? Xo'p, to'p to'g'ri. Bu kishi dokumentini tortib oldimi? Tortib olgan. Sizga ma'muriy bayonnoma tuzaman aka. To'ka. Sen haqqi yomon bayonnoma tuzsang, bu kishi tuzish kerak edi. Yo'q, xodim deyman-ku. Qanaqa yo'q xodim? Yo'q xodim bu kishi. Kerak emas menga. Yo'q. Yoz, tamom, yoz. Tamom. Yoz anasini sen. Sen bilishdan haqqi yo'q bu. Nima uchun? Hurmat. Qani sizga kelsin. Qani sizga kelsin. Sizga kelsin. Hoz kelsa tamom sizga. Qo'y bu boshqa narsa bu. Senga tegishli emas bu. Ana senga tegishli narsa. Ko'rdingmi buni? Turmali haydovchi davlat xodimiga nisbatan telefon raqamingiz bormi? Yo'q, telefon raqamim. Yo'q. Yozsan jarimani yoz, tamom. Men hoz to'g'ri prokuraturaga boraman sen oldingda. Va qarshiligim yo'q. Qarshi. Qanday ishlar qilsang? Qani ruxsat olmang bu yerda turishga. Bu ishlar qilsang emas menga ber, o'qib ko'ray buni. Video tasvirga oling. Agar shikoyatingiz bo'lsa borasiz. Qani ruxsat olmang bu yerda to'xtatishni, saqlashni. Ana bu dislokatsiya mana. Ana meni o'qib ko'rishim kerakmi? Mana. O'qib ko'rishim kerak. Video tasvirga oling. O'qib ko'rishim kerakmi? Haqqim bormi? Shikoyatingiz bo'lsa, siz. O'ka, o'qib ko'rish haqqim bormi yo'qmi? Dislokatsiya ana, video tasvirsizga tushdagi. Yo'q, menga berman, qo'lma berish haqqim bor. Men talabimni bajarsam. Siz talabingizni viloyat yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasiga borasiz. O'sha yerda ko'rsatilgan mana, qayerda xizmat o'tashim. Sizga ana ko'rsatdim, ana shu dislokatsiya bo'yicha. Menga qo'lma berish haqqing bor sening. Yana aytaman, sizni qo'lingizga berilmaydi bu akacho. Beriladi, nima uchun berilmaydi? Men haqimda talab etaman. Sizga tushuntiraman, siz tegishli tartibda. Ana, ma'muriy bayonnomada ko'rsatilgan. Xo'sh. Ma'muriy javobgarlik. Yo'q, men qara, men o'rgatmas. Sen yozma bu unaqa ber xodimga. Akajon. Yo'q, xodim, siz meni qiziqtirmaysiz, men sen saqlamading. Ol hujjatlar, tamom. Yaxshi. Ol. Men hech narsa kerakmas. Hech narsa kerakmas. Ol. Ol mashinani qama, bariga qatir chaqiroq bor qama. Bariga qatir chaqir mashinani qama. Qama mashinani menga jarim yoz. Qamagin. Siz to'xtab turganingiz shu bayonnoma. Yo'q, menga qara, sen haqqi yo'q menga bayonnoma tuzish. Ber bu xodima, bu yosh xodim deyapman. Men meni qiziqtirmaysiz, sen saqlamading meni. Qiziqtirmay? Meni o'ldirgan ekan. Qochib ketish jarayonida. Qanaqa ish ketib o'tirman uka? Qanaqa qochib ketdingiz? Yo'q, Xudodan qo'rqing, bola chaqang bormi?
siz ayollarsiz-ku, gapirsangiz-chi. Qochmadik-ku, turibmiz. Ey, mani, mana qarasang, men tushkunda senga mashinani berdim uka. Yo'q. Haydovchi. Yo'q. Sanaqini o'zingiz yozsiz. Yashmadim, bayonnoma turdim, masalan, qiladi bu yerda. O'rganadi u qachon? Mana shunaqa o'rganadi. O'rganadi. Sen shuncha stajyormisan? Men stajyorman deb o'zim aytganim yo'q, menga shuni biriktirganlar. Qana biriktirgan hol? Birinchidan, mana qara uka, men o'rgatma ko'p. Haqing yo'qsan bu protokol tuzishaman. Ber bu xodima, men saqlan xodima berasan. Yana aytaman-ku, ma'muriy bayonnoma tuzishni o'rganadi bu. Qana ber yozib o'rgansin buni bayonnomani. Haydovchi, hurmatli haydovchi, siz hech kim saqlagan yo'q, shu joyda turmang. Sen saqlading sen. Hurmatli haydovchi, siz joyda turmang. Men qochib ketsam nima bo'lardi? Siz bundan qo'yarding. Men hurmatli, men aytdim, men xodim ukasiman dedim. Saqladim, to'xtang aka, deb saqladim. Qaysi xodim ukasiz aka? Men senga muomala qildim uka, shu uchun. Men ham sizga muomala qildim, sutdim. Yo, ursan qamoq qamadi seni. Kechirasiz. Ay, qolibsan o'zing. Avasi qolsin. Mana sizlarga sen ko'rsat, ursanaman deb aytdingiz-ku. Kel, qo'limga ber mana o'qib ko'ray. Qo'lim berib o'tiribdi. Berdim qo'limga yigitlar shu. Dislokatsiya. Qanday berilmaydi? Ha, akajon. Tartib qoidasi bu. Ana, xizmatga o'xlama. Mana bu xizmatga o'xlaman, kerak emas menga. Sen ko'rsatib turma. Mana sen saqlagan yo'q birinchidan. Dislokatsiya dedingiz, dislokatsiyani ko'rsatdim. Ber qo'limga mana o'qib ko'ray shuni. Berilmaydi aka. Qanday berilmaydi? Siz ana video tasvirga tushdingiz. Xo'sh. Video tasvirga tushdi. Agar bu qonunni joyi bo'lsa, xaliznak. Bu yerda to'xtasak menga xaliznak. Mana kerak emas, ham ko'raman. Bu yo'l belgisi 327 belgisi 1-chi qayrilmagacha yoki 1-chi chorrahagacha ta'sir kuchi bor. Siz o'sha yo'l belgi ostidan 10 metr oralig'ida turibsiz. Tushuntira olamiz. Qani yo'l belgisi? Mana bu yo'l belgisi 327 belgisi hisoblanadi. Qaysi biri? Mana bu. Xo'sh, necha metrgacha qo'yilgan yo'l belgisi? Bu yo'l belgini ta'sir oralig'i 1-chi chorrahagacha hisoblanadi yoki 1-chi qayrilmagacha hisoblanadi. Ha, nima uchun mana boshqa mashinalar saqlamay mana protokol bilan ular uzatib yubordi? Ikkita mashinani saqlamay uzatib yubordi. To'xtatilgan hammasi qaysi biri nima qilingan? Hoz ketdiga oldimdan ikkitasi haydaydi deb o'zing uzatib yubording-ku. Hurmatli haydovchi, bir gapirishdan oldin, bir tuhmat qilishdan oldin o'ylang. Ey, nechta mashina bor edi mana to'xtagan paytda? Mana yerga qo'yasan pravani berib berga. Yoz, dokument yozib, jarimani yozib menga ber dokumentni. Pravani berib berga. Pravon? Haydovchilik guvohnomani berman. Haydovchilik guvohnomasi olib qo'y. Qayol qo'y, haqqing bo'lib qolsa sening. Haydovchi, eshiting. Tushuntirasiz. Ey, men buni gapi xohlamayman. Sen meni sen saqlading, sen javob berman. Siz aytyapsiz, siz odam deysiz. Bir aytib siz qochib ketganingiz sababli deysiz. Sen nima javob bergin nimani? Sen saqladingmi sen meni? Harakatdan ketayotibsizmi? Qana to'xtadim men shu yerda, sen hurmatim uchun to'xtadim men. Bo'lsa qochib ketsam men ahmoqmanmi qochib ketdim? Men xodim ukasman dedim men senga. Eshitdingiz, eshitdingiz. Aytyapsiz-ku, bir aytyapsiz to'xtab turibman deysiz. Bir aytasiz qochib ketmoqchi edingiz. Yo, astag'firullah, mana videoda turibdi-bu. Men bu gap gapirganim yo'q, isbot etib beraman onasini demsin bu gapi. Xo'p, to'xta, ishchi joy belgi ostida to'xtab turasizmi? Gapiring. Mana shu yerda turdim o'zini, nima? Sen saqladingmi, saqlamayman. Saqladimmi, hurmating qildimmi? Yo, to'xtang, siz turgan bo'lsangiz, men qanaqa qilib saqlashim mumkin yana? O'zingiz belgini ostida to'xtab turgan bo'lsangiz, qanaqa qilib yana saqlayman? Men ishda mashina bor edi, uchta mashinadan keyin kelib to'xtadim. Sanlar yugurib kelyapti orqadan. Haydovchi, sizdan oldinda bitta mashina turadi, uni hujjatlar. Ey, yolg'on gapirmay, bildim. Farzanding bormi? Bor, xudoga shukr. Xudodan qo'rqdingmi? Xudodan qo'rqdim. Balasa ham urib ketadi bu narsa. Kimga qaroq bo'lsa chayuradi aka. Yoz yura, tamam. Turaman, vaqtim oldinglar. Yozib yura. Hamma chaqirib turibsiz-ku. Hamma chaqirib, baqir chaqirib qo'yibsiz-ku. Qana meni yo'ldan saqlayapsan, men vaqtim yo'q. Sen unaqa qilyapsan meni. Nima deyapsiz? Kelavera. Og'aylarni, shuncha mashina turdi, kelib mana bu yoqda ham mashina bor edi. Sizdagi o'shalar yuboramiz aka. Turadi haydovch, sabr qiling.
Ben sana aydım bir 100 ta jarima var. Ruxsat qildi, ben sana aydım. Bu qayna bir yengil jarima buna qildi. Sen özünde özün kelib, bu kelimandan dokument olyapti. Buna ne bu? Siz mücha jarima. Oğlan ana şörümge kelgan, mas bo'lmadi. Ana şörümge kelgan. Faqat o'zbek fondan gaylardan ana şörümge kelganda. Bu qustamoqman O'zbekiston gaylarni unaqa siz ketadi. Bironta Moskva boraman, Qozog'iston boraman ey. Daje rimen o'tiraman. Muomlasini ko'rib chetim unaqalarning gaylarni bor-ku. Bo'lib til gapirdilarmi? Ko'rib bundan joyda urushdan ham qolmayapti bu gaylaring. Nima qilsinlar? Nima qilsinlarmi? Aka sizga nima dedimmi? Ye, qo'y aka, yoz yozadiganing ey, boshimni ortmaging ko'p. Yozdim, qo'l qo'yasizmi? Qo'ymayman, berma. Noroziman deb yoz beraman, ber. Noroziman deb yozing, qo'ymayman. Qo'l qo'ymayman vobshe. Ha, noroziman degancha qo'l qo'ying. Yo'q. Pravani ber. Qo'l qo'ymaysizmi? Qo'ymayman, noroziman deb unaqa. Qo'l qo'ymayman deganlar. Qo'yasizmi yo'qmi? Olib kelaman, yozaman o'zim yozadiganimni. Yozing, fikringizni keyin qilaman. Olib kelib beraman. Men o'qib ko'rgan protokol birinchi yozganimni. Bir boshidan tushuntirasizmi? Yo'q, menga ber, ko'ramasman, o'qiymanman. Savodim bor, 11 yil maktab o'qiganman. Siz ko'r deganmi yo'q, meni majburiyatim birinchi aytasizki. Mana haydovchiga tushuntiradigan majburiyatim. Men majburiyatlarni yaxshi bilaman, lekin men bir o'qib keyin protokolingni. O'qiyman. Nimalar yozmaysan? Tasmirda bo'lgansan bu. Yozingni tushuntiraman. Tushuntirib ber. Buxoro shahar. Qana, ma'muriy bayonnoma tuzilayotgan joy. Buxoro shahar. Qana, bu ko'k rang nishonim. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi. Xo'sh. Birinchi safarbarlik guruhi, yo'l patrul xizmati inspektori Safdor Zejurayev. Zejurayev ana, familiya ismi. Xo'sh. Qana, Yuliyev Rustam siz. Xo'sh. Mirzayevich. 08-03-74-yil Olot tumanida tug'ilgan haydovchilik guvohnomasi seriyasi, sug'urta polisi seriyasi amal qilish muddati, yashash manzilingiz, telefoningiz raqamingizni so'radim, telefonim yo'q dedingiz. Ana yozib qo'ydim. Xo'sh. Avtotransport mashinangizning markasi Nexia. Xo'sh. Xo'sh. Mana bo'ladigan joyni tushuntir. Rangini yozmayman, kul rangini yoz. Kul rang. Ana. Rangi, rusumi, davlat raqam belgisi. Yengil turi. O'zizga tegishli ana. Yuliyev Rustam. Tushunsa? Ana bu yerda tushuntiraman ana. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 294-moddasi. Xo'sh. Haydovchi, ma'muriy bayonnomadan norozi kayfiyatdasiz. Siz bu uchun. To'g'ri. Gapimni eshitib turing, men tushuntiray. 294. Yosh bola emasman, bo'lukajam mani vaqt qilma. Borib advokat olishingiz mumkin. Ma'muriy bayonnomani ana bekor qilasizmi, yozasizmi? Ha, bo'l. Sud idoralariga, prokuratura organlariga murojaat qilish to'g'risida yozilgan. Xo'sh. 294-moddaga. Ish tamomush. Boshliq o'zi protokolni o'zi olib kelana, dalolatnomasi o'zi kopiya qilib bildirgan, yetkaraman mush. Bir soat ichida. Tushundim, bo'sh tushundim. Etiram. Hozir nima Ahmedov boshliq o'zimiz boshliq nomlarga yozaym. Sen tan olasanmi hoja, meni saqlaganingni? Tan olasan men. Turibsiz. Harakatlanmadingiz. Xo'sh, meni saqlaganingni tan olasanmi? To'xtab turing deyildi. Xo'sh, to'xtab turdim-a? Qochib ketyotibsiz-ku. Qayerga qochib ketyotdim? A, turganmidingiz? Turgan edim. Qanaqa saqlayman yana? To'xtab. Bo'l, yozing-ka, boshimga qat'a bo'l. Imzo qo'yasizmi? Yo'q, men bu yoqni. Yerni tushuntirdim-ku. Tushundim, orqasini. Sherga imzo qo'yingiz, oldin? Yo'q. Qoida buzarlikka olish siz imzo qo'yganingiz yo'q. Yo'q, bu yoqni shunaqa. Siz yana gapimni eshitdingiz. Ana bu bo'yicha bunga qo'l qo'yishingiz kerak. Yo'q, lishi mashinani qamagini tushuntirdim. Valiyo qatirsak olib ketinglar, men uyga ketaman. Aytaman sizga. Yo'qasi chaqiringlar. Yo'qasi chaqiringlar, olib ketinglar nomlaringizlar. Men sizga aytaman. Mana berma, o'zim norozi joyimga yozaman. Norozi joyingizni tushuntiraman, o'sha yerga yozasiz. Yo'q, berma. Men sizga tushuntirganim uchun mana bu yerga imzo qo'yasiz. Bislakasan ko'ring bitta. Osh, bislakasan ko'ring. Yana necha marta ko'rsatay yana. Qo'y, men o'qib ko'ray, menga bersan. Mana bu yerda o'qib ko'r desinga. Zelenin pasmaniz, men Zelenay qirg'oqcha yashayman. Mana ber. Ana, tasvirga o'xshab. Xonaga murosasi ko'rsatib beradi. Tushundingizmi? Men sizga ko'rsatib. Vaqti bo'lsa ishxonaga borsa. Vaqtingiz bo'lmasa, ma'muriy bayonnomaga qo'l qo'yasiz. Berman o'qib ko'ring bayonnomangni. Mana. Orqasini och. O'q orqasini. O'qing. O'qib bilasizmi? O'qing, sana yozdingiz va. Haydovchi Buxoro shahar Jondor shoh ko'chasi oldida yo'lda o'rnatilgan 327 to'xtash va to'xtab turish yo'l belgisi ostida to'xtab turgani sababli ushbu bayonnoma tuzildi.
Sen tüzdün bunu, iyi mi? Aa, kutu düşündüm. Nima uchun meni sen saklamadın ki, sen bana böyle... Ya, ayırmakın da olsan. Şirayet öyle attı bize. Hani böyle tutak turgan olsun, bana var ki, yani yoş... Yo, sen beni saklamadın da, bu bana bana yolcu yaptı. Bana yazayım, bana bir ha. Bana bu geyi saklamadı. Bana şuraya yazayım. Yazayım. Beni... Bana vurgatma. Ha, düşündüm. Ne bir yöle fırsta? Ha yine var mı? Nasıl? Ana kanı yazın da şunu. Nomering necha bo'lgani? BH0012. Hmm, 0012. To'xtatdi. Cho'qqa turgan joyimda hujjatim o'rladi. Hujjatlarni olmadim. Nima o'rladi? Tushunadi deyotlar. Bel u tomonga o'tib ketdi. Mayli, faqat ana bu yerga o'tmasalar bo'ldi. Bo'ldimi? Ya ya, hadi ne bekler. Lan lan tofsa. Tuzdu. Tuzdu, böyle mi? Tamam. Ya bu zahırı geyim zahoyim, böyle mi? Ara vereyim zahoyim. Pastık edeyim, bana bir toftan vergiyle bir. Ne diyelim, özüm öyle mi? Zahoyim. Vereyim yazılma. Yok yazmay. Yok yazılma tohta. O aynı. Bire yazılmaydı diyorum ama sizce. Bire yazılmaydı. Şunuz var. Bire tek ilman edin. Bire ama başlamadım. Öyle mi? Ara bire yazılma. Durmasa koyma. Ara bire fasık imza koyma. Hatta da şöyle nara azmanı koyma. Böyle tamam. Bu rotuma yönel şu an şunturayım. Yaz. Yoga koymayasın. Aynen öyle. Yok yok. Şundurdum ki. Advokat olasız. Bilmem onun carımasını. Bana kadar sen erkek bul. Carımasını ne istiyorsun? Onun carımasını bilmem bana kadar. Onu mamur alın. Bilmesen ne yapıyorsun? Ma inspektör ama fakat bayan olmadı o zaman. Mamur'u hem alıyor diyken böyle mi bu bize gel? Daha sen nasıl hemsin ey. Bilmem sen carımasını. Yaz. Adresini atıyor. Tamam ver kralı. Tamam. Yaz. Sana bir kadar şöyle basama. Salom Bahodir aka. Aka men Buxoro viloyat Olot tumanidan. Ismim Rustam, familiyam Yo'lliyev. Bugun 11lar chamasida Buxoro jondor yo'nalishida harakatlanib kelayotganda GAIdan xodimi, yo'l harakati xavfsizligi xodimi to'xtash ishorasini berdi menga. So'ngra men yo'l chetiga to'xtashga harakat qildim. Keldi, to'xtadim, o'zini tanishtirdi, mashinamga tegishli bo'lgan hujjatlarni so'radi, hammasini to'liq taqdim qildim. So'ngra GAI xodimi mani to'xtatgan GAI xodimi hujjatlarimni oldida boshqa avtomobil tomon yurib ketdi. Kutib turdim. Qaradimki, u va'da etilgan hujjatlarni rasmlar hujjatlarni oldida mandan keyingi to'xtagan shoferi dokumentlarni oldida qarasam yana bitta GAI paydo bo'ldi. Mani hujjatlarni unga berdi. O'zi u shofer bilan bo'lib qoldi. So'ng u GAI xodimi keldi, hech qanaqa gapsiz so'zsiz o'zini tanishtirmasdan kelib meni o'zicha mashinani hujjatlarini olib protokol yoza boshladi. Qaradimki, hech qanaqa aybsiz, aybim yo'q, hech qanaqa yo'lda to'g'ri kelayotgan joyimda saqladim, aybim saqlaganim. Keyin qarasam, u shofyor san taqlangan joyda to'xtading, u bu deb mana nima qilib o'zicha o'zini ko'rsatishmi bu GAI xodimining? Ili malakasi ko'pligi uchunmi, menga do'q qopsa qilib o'zicha protokol tuzib boshladi. So'ng qaradimki, boshqacha gap so'zlari. Mayli indamadim-da, keyin sekingina videoga olishga majbur bo'ldim. Bu GAI xodimi mani to'xtatganini tan olyapti. A bu GAI xodimi san taqlangan joyda yo'l belgisiga amal qilmading deb menga protokol tuzyapti. Qaradimki, vaziyat boshqacha bo'lib ketyapti. Berikushda voditellar qochib qoldi. Qaradimki, tomoshabin ko'paya boshladi, GAI o'z addan oshib boshladi. Qarayapmanki, uni men urib qo'pol muomala qilsam, ili haqorat qilsam, bu GAI o'z so'zini o'tkazmoqchi bo'lyapti. Shu sababli keyin sekingina videoga oldimda, bordim, video oldim. Qara, unaqa simkaga oldim. 100%
oldim. U gay tanamayapti. Mani saqlatganiga, saqlaganiga tanolyapti. U gay san to'xtash taqlangan joyda saqlading deb mani protokol qildi. Keyin majbur bo'ldim, qisishib ketdim. Nohaqlikka o'zimga toqatim yo'q. Endi to'g'ri qisishib ketgan paytim videoda o'zim tinglab ko'rdim. Nohaq gapirgan joylar ham bor. Haq bo'lganda gaylar, gay xodimlar, yo'l harakati xavfsizlik xodimlari haq bo'lganda hech qachon bunigiday videoga olib, o'zimni o'zim anaqa qilib, men ham shu gay xodimga o'xshagan xodim ukasi bo'laman. Lekin nohaqlik baribir odamga yoqmasgan. Ko'rsin, xalqqa ko'rsating buni, xalq ko'rsin. Men haq bo'lsam, menga chora ko'rsin davlat. Nohaq bo'lsam, xodimiga jazo ko'rsin. Meni nima deyman boshqa? Osmon uzoq, yer qattiq. Ilojimiz yo'q, yashash uchun kurashishimiz kerak. Hozir agarda bu videoni olmaganimda 100% meni muttaham qilishlari 100% aniq edi. Lekin gay ishora qilmaganda men to'xtamay ketganimda bu holat vobshim takrorlanmasdi. Tinchgina sog'-salomat kelardim. Lekin menga alam qilgan joyi to'xtatgan gayi hech qachon sheriga berib, mana bu darajada anaqa qilgani uchun yomon xafa bo'ldim. Azina qisishib ketdim. Hech qanaqa narsani siz meni saqlab bu nohaqlikka hech toqatim bo'lmaganligi uchun men videoga oldim buni. Xalq ko'rsin buni. Kim haq, kim nohaq. Men to'g'ri yo'limda ketayotganda men saqlaganlik, saqlash shartini berganlik uchun saqladim. To'xtashdagi bor joyligini, taqlangan joyini bilardim. Lekin oldimdan mashina bor edi, 3 ta mashinani oldinga o'tkazib qo'ydim mashinamni. Shu nima uchun aytgan joyda ikkinchi anaqa narsani ro'kasi qilmasligi uchun. Bu gay xodimlari saqla degan joyda saqlasang, 2 ta narsani yozadi. Birinchi marta men bu to'lovlarni to'lamaganman. 91 yildan beri yo'lda yuraman, lekin nohaqliklarga ko'p uchraganman. Bu nohaqliklari prezidentimiz ko'rsin. Kim haq, xalq nohaq bo'lsa, xalq jazosini olsin. Yo'l patrul xodimlari nohaq bo'lsa, prezidentimiz shunga qarab jazosini bersin. Men nima deyman? Biz ojiz banda bizlar. Balachaqamiz halol pokiza halol mehnat bilan boqamiz, ishonatlarimiz bilan. Hech qachon harom yedirmaymiz. Prezidentimiz aytgandek bizlar faqat halollik, tozalik tarafdori bizlar. Shu nohaqlarga Xudo jazosini bersin. Nima deyman boshqa?